Mashina olganimga 15 kun bo'ldi. Haydab ko'rib man shuni tushundimki, o'zini ходовой shunaqangi мусор ekan. Жёсткий lik qildi. Men sotib yubormoqchiman, elektromobil baribir tinch ekan. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Elektromobil olmaymiz. Bunga Merc ходовой qilamiz. 18 ta detal, полный oldi orqalarini амортизатор lar bilan yig'amiz. Результат ni ko'rasiz, undan keyin ko'ramiz. Agar yoqmasa, lekin sotib yuboraman. Malibuchilar, обязательно kommentariyada yozib yuboringlar. Elektro не вариант. Men o'zim лично 6 yildan beri haydayman. Bunga yetadigani yo'q. Bo'pti, unaqada результат ini ko'ramiz. Ket. Ai, buceta, ai, buceta, vem chamando em Haydab shunaqangi maza qildim. Aka, Maybach haydagandek bo'ldim boru. Результат ini sezdingiz. Voy dodda. O'rtoqlar, agar sizlarning mashinanglar ham yangi Malibu bo'lsa, qildirib olinglar Merc ходовой, bo'lmasam power bank olasizlar bularga o'xshab.